O'zbekiston 2 yil ichida lotin yozuviga to'liq o'tmoqchi va nihoyat ushbu urinishda biz buni eplay olamizmi? Uyalib qolmaymizmi? Til bilan din masalasi nozik masala. Amaldorlarimizga bu madaniyatni qachon o'rgatamiz? 3000 dollargacha jarima to'la. Har 2 haftada dunyoda bitta til tanazzulga uchraydi. O'sha yo'l xarita kiril yozuvida e'lon qilingani ko'pchilikni e'tiroziga sabab bo'ldi. Bir balo buqoq, bir narsa cho'loq, chivinchaqdi, go'r tagi. Taxminan qancha mablag' hisoblanyapti mana shu islohotni to'la amalga oshirish uchun? Yig'ilishini o'tkazmoqchi. Demak, faqat yig'ilish o'tkazish bilan chegaralanib qolyapti. Yo'q, men sizga gapimni tugatganim yo'q. Assalomu alaykum. Bizni Kun.uz sayti va uning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalar orqali kuzatyapsiz. Yaqin daqiqalarda boshqa xabarga yoki boshqa videolarga o'tib ketishni umuman maslahat bermaymiz. Zero yaqin daqiqalar ichida biz juda ham muhim mavzu atrofida gaplashamiz. Lotin yozuvi masalasi. O'zbekiston 2 yil ichida lotin yozuviga to'liq o'tmoqchi va nihoyat ushbu urinishda biz buni eplay olamizmi? Uyalib qolmaymizmi? Suhbatdoshimiz Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Davlat tilini rivojlantirish departamenti mudiri Abdug'affor Qirg'izboyev. Abdug'affor aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sovet hukmronligi tugashi bilan postsovet davlatlari tezlikda kiril yozuvidan lotin yozuviga o'tib boshladi. Masalan, Ozarbayjon da lotin yozuvi 1992 yilda muomalaga kirdi. Turkmanistonda esa bu islohot 93 yilda qo'llanildi. O'zbekiston ham 1993 yilda lotin yozuviga o'tish bo'yicha qonunni o'zida qabul qilgan edi, ammo u amalga oshmay qoldi. Aytingchi, nega O'zbekistonda boshlangan bu islohot samarasiz bo'lib chiqdi? Shaxsan siz O'zbekiston shu yillar ichida nimalarni yo'qotdi deb hisoblaysiz? Avvalambor to'g'ri ta'kidladingiz, 1991 yilda Shura davlati, Sovet davlati inqirozga uchragandiki, mustaqil davlatlar paydo bo'ldi. Har bir paydo bo'lgan davlat avvalambor o'zligini chuqur anglashga, qadriyatlarini ulug'lashga, xalqini turmush farovonligini yaxshilash masalalari bo'yicha islohotlar boshladi. Mamlakatimizda ham bu borada juda katta ishlar amalga oshirildi. Jumladan o'sha 92-95 yillarda bu lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosiga o'tish masalasi ham kun tartibiga qo'yildi. Va 1993 yilda parlament o'sha davrdagi O'zbekiston Oliy Soveti kengashi lotin yozuvidagi o'zbek alifbosiga o'tish masalasi bo'yicha qonun qabul qildi. Qonunga muvofiq 2000 yildan boshlab mamlakatimizda lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosiga o'tirish kerak edi. Lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra qanday sabablar aynan shu qiziq menga. Endi deylik, o'sha paytdagi tayyorgarlik jarayonlari deysizmi, boshqa jarayonlar deysizmi? Albatta, hammasi bor bu yerda. Mana shularni hisobga olganda, bu 2000-yilda emas, 2005-yilga surildi. Lekin 2005-yilda ham bu hali tayyorgarlik masalalari suskashlik, boshqa o'sha davrdagi shu masalaga mas'ul bo'lgan ziyolilarimizdan bu yerda bir mas'uliyati, mas'ulligi bor. 2010-yilga ko'chirildi. Balki eng yuqoridagi rahbarlar tayyor bo'lmagandir bunga. Hozir ham kurash ketyapti-yu. Albatta, bunga juda katta iroda kerak edi. Mana men sizga aytadigan bo'lsam, 2010-yilda ham o'tilmadi. Mana so'nggi 4-5 yil ichida kim qanday desa tushunishi mumkin, har qanday holatda talqin qilishi mumkin, boshqa qilinishi mumkin, lekin haqiqiy bugun iroda bilan birga mana o'sha 4-5 yil ichida men bitta narsa aytay, har bitta narsa solishtirganda namoyon bo'ladi. 89-yildan o'sha mustaqilligimizni boshlangan paytidan toki shu kungacha boring 2020-yilgacha til masalasi bo'yicha bitta qonun bilan ishladik. O'sha davlat tili haqidagi qonun bilan ishladik. Bir yil ichida 20-yildan to 21-yil mana mart oyida o'tirgan bo'lsak, e'tibor bering. 17 ta huquqiy me'yoriy hujjat mamlakatda til siyosatini takomillashtirishga, mamlakatda davlat tili nufuzi va mavqeini oshirishga qaratilgan 17 ta me'yoriy hujjat qabul qilindi. Bular 2 ta davlat rahbari prezident qarori, 2 ta prezident farmoni, 1 ta qonun, 12 ta hukumat qarori qabul qilindi. Agar solishtiradigan bo'lsak, bu juda katta masala. Ko'rasiz, mana qanchalik biz tayyorgarlik so'nggi 2 yillik ichida bu mana shu til avvalambor birinchi navbatda mamlakatda o'zbek tilining davlat tili sifatidagi
nüfuzu ve mavkiyini aşırış meselelerini koyduk. Hükümette, siz boya etkenizdik, bugün Vazirlar Mahkemesi'de Davlat Tilini Rivojlantirish Departamenti tashkil qilindi. Bitta hükümet kararı bilan. İkincisi, 21 oktyabr o kanun kabul qilindi. O'zbekiston mamlakatida O'zbek tili bayrami kuni deb e'lon qilindi. Yana bitta hukumat qaroriga muvofiq butun mamlakatimizda hech qachon bo'lmagan bugun barcha vazirlik va idoralarda mahalliy hokimiyat idoralarida tuman, shahar, viloyat hokimlarining davlat tili to'g'risidagi qonun hujjatlariga rioya etilishi masalalari bo'yicha maslahatchi lavozimi joriy qilindi. Yana bitta narsa, bu maslahatchi oddiy maslahatchi emas, rahbar o'rinbosar maqomiga tenglashtirildi. Demoqchimanki, mana ko'ryapsizmi, qancha siyosat. Albatta siz boya aytdingizki, to'g'ri, biz 1995-yildan boshlab barcha umumta'lim maktablarida lotin alifbosida yoshlarimizni o'qita boshladik. Bugungi kunda maktabgacha ta'lim tizimida, xalq ta'limi tizimida, oliy ta'lim tizimida lotin alifbosidagi o'zbek tilida to'liq ish yuritish deylik, mana mashg'ulotlar olib borish bunga o'tdik. Lekin mamlakat miqyosida bunga o'ta olmadik. Mana shu tayyorgarlik ishlari kerak edi. Mana shu tayyorgarlik ishlarini olib borgandan keyin mana yaqinda hukumatning yo'l xaritasini tasdiqlash bo'yicha mana shu lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosiga bosqichma-bosqich va to'liq o'tish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Endi siz savol berishingiz mumkinki, nima uchun hukumat bu qarorni qabul qildi? Chunki parlament tomonidan bu qonun qabul qilingan edi 93-yilda. Agar biz endi deylik, mana yangi bitta qonunga o'zgartirish kiritiladi, ya'ni o'sha qonunga o'zgartirish kiritildi. Alohida 93-yildagi qonunga o'zgartirish kiritildi. Mana shu joyda haligi alifboyimizni takomillashtirish bo'yicha deylik, o'sha qo'shimchalar bu yerda kiritib olinadi. Hozir 2021-yilning mart oyida turibmiz. Birinchi chorak yakunlanayapti. Biz 2023-yilning 1-yanvaridan boshlab to'liq lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosiga butun mamlakat miqyosida o'tishimiz kerak. Albatta, buni deylik, to'la-to'kis ijrosini ta'minlash bo'yicha bugun hukumat, bugun mamlakatimizda zaruriy tayyorgarlik ishlari boshlab yuborildi va bu ishlar olib borilyapti. Siz aytganingizda yo'l xaritasi e'lon qilindi lotin yozuviga to'liq o'tish bo'yicha. Bu bilan biz 2023-yilga qadar barcha davlat tashkilotlari umuman barcha ish jarayonida to'liq lotin yozuviga o'tishimiz kerak. Lekin tabiiy savol tug'iladi, nima uchun 2023-yilgacha, orada 2 yil farq bor. Buni tezlashtirish ham mumkin edi-ku, tezroq ham o'tishimiz mumkin edi-ku degan. Ko'pchilik buni hukumatning irodasi, irodasizligi degan izohlar bilan ham izohlayapti. Avvalambor bu noto'g'ri fikr. Hukumatni bu yerda qat'iy irodasi turibdi bu yerda. Avvalambor bu ishlarni tepasida mana shu til siyosati bo'yicha olib borilayotgan butun mamlakatimizdagi siyosatni tepasida muhtaram prezidentimizni shaxsan o'zlari turibdilar. Qolaversa, hukumat rahbari, mamlakatimiz bosh vaziri bu ishga alohida qat'iyatli bilan prinsipal nuqtai nazardan tilimizni fidoisi bo'lar. Bu borada endi siz aytingizki, nima uchun ertaga o'tib bo'lmaydi degan savol. To'g'ri, savolingizda jon bor. Lekin bitta narsaki, bugun mamlakatimizda 35 million xalq yashaydi. Ko'p millatli, ko'p elatlik. Albatta, biz deylik, barcha yurtimizda yashayotgan millat va elatlarning u tilini hurmat qilamiz. Umuman til bilan din masalasi nozik masala. Deylik, bu yerda 7 o'lchab emas, 70 marta o'lchab keyin bir xulosa qilish kerak. Shu nuqtai nazardan bizga ma'lum bir vaqt kerak edi. Nimaga deganingizda, mana hozir biz shu 2 oy, 3 oy ichida qonun, ya'ni o'sha 1993-yilda qabul qilingan qonunga qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish bo'yicha hozir hukumatda takliflar tayyorlanyapti. Ya'ni yangi alifboni joriy qilish bu parlament o'sha qonun bilan amalga oshiriladi. Tayyorgarlik ishlari ketdi, alohida ishchi guruhlar, olimlar, ziyolilardan iborat ishchi guruhlar ishlayapti. Ikkinchidan qaror tayyorlanyapti. Bu nima deydi? Mana shu o'zgarishlar bo'yicha dedi qilinadigan ishlarni, yana galdagi ishlarni belgilab olishcha qaror, hukumat qarori loyihasi tayyorlanyapti. Uchinchidan, biz faqat 23-yilgacha kutib o'tiramiz degan gap emas. Bugun men yuqorida aytdim, mamlakat aholisining 50% dan ko'prog'i yoshlarmi? Bu yoshlar deylik
hammasi lotin alifbosida ta'lim muassasalarini tugatdi va o'qiyapti deylik. Mana biz 22 yildan boshlab to'liq ilmiy ishlarni, hatto dissertatsiyalarni ham lotin alifbosidagi lotin yozuvidagi o'zbek alifbosiga to'liq o'tishi ta'minlanadi. Demoqchimanki, mana shunaqangi bosqich sekin-sekin. Biz o'zi boya aytgandek juda ko'p va nimalar haligi ta'lim muassasalari o'tib bo'lgan bu narsaga. Bu jarayon ketyapti. Va butun mamlakat bo'yicha bu yerda albatta darsliklar masalasi bor. Ommaviy axborot vositalari bor, til bilmaydiganlarni tilga o'rgatish masalasi bor. Mana biz bitta yaqinda bu ham shu bilan bog'lib hukumat qarori qabul qilindi. Deylik, mamlakatimizda 2021 yilning 1-apreldan boshlab respublika miqyosidagi rahbarlik lavozimiga tavsiya etilayotgan, tayinlanayotgan har qanday nomzod davlat tilini bilish darajasi bo'yicha test markazida test topshiradi. Mana shu testdan muvaffaqiyatli o'tgan, ya'ni davlat tilini mukammal biladigan, deylik o'sha biladigan, o'sha o'zi lavozim nuqtai nazaridan bila oladigan odam sertifikat beriladi unga. Ana shu sertifikatni olgan nomzod keyin rahbarlikka o'z nomzodini qo'yadi. Bu ham juda qat'iy qadam, jiddiy qadam bu. Ikkinchidan, boya aytganimdek, o'sha biz mana shu yuqorida aytgan hukumat qarorlaridan bittasida biz Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universitetida alohida malaka oshirish va tilga o'rgatish markazini tashkil qildik. Va markazning 13-14 ta hududda barcha viloyatdagi oliy o'quv yurtlari, universitetlarda bu markazning filiallari ochildi. Deylik, bugun men shu davlat tilini bilmaymanmi yoki lotin yozuvidagi o'zbek alifbosiga qiynalayapmanmi? Birinchi o'rinda o'sha xodimlar bo'limi, hujjatlar bilan ishlagan mutaxassislarni biz tayyorlashni boshladik. Mana aytib ko'ryapsiz, mana shu tayyorgarlik ishlari bor. Shu nuqtai nazardan biz 23 yil 1 yanvardan dedik. Bu yoqqa qancha? 1,5 yildan ko'p sal ortiqroq vaqt qolyapti. Shu nuqtai nazardan deylik, nima deydi? Ma'lum bir tayyorgarlik jarayonlari kerak edi, shuni hisobga olgan holda. Bu degani 23 yilgacha o'tiravermaydi. O'tadigan o'tkazir. Shu yilgacha eng oxirgi muddat 23 yil 1 yanvar qilib belgilangan. Dastlab shu jarayon haqida qanday bo'ladi degan mavzuga yana ozgina to'xtalib o'tsangiz va umuman hisob-kitoblar bormi? Hukumat hisob-kitob qildimi? Taxminan qancha mablag' hisoblanyapti mana shu islohotni to'la amalga oshirish uchun? Lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosiga o'tish bo'yicha ketadigan barcha xarajatlar davlat byudjeti hisobidan amalga oshiriladi. Va har bir idora, tashkilot o'zini o'sha yo'nalishidagi xarajatlarni boshqasini o'zini hisobidan qoplaydi. Deylik, tadbirkorlik subyektlarining peshtoqlari tadbirkorlar o'zida. Albatta. Endi bitta narsa bor-da, bizi 1989 yilda mana shu nozik masala savolingiz, bu tashqi reklama. Mana hozir chiqishatda ko'chaga chiqib turib, nimaga unaqa reklama, mana bunaqa inglizcha, ruscha departamentning eng katta duch kelayotgan muammolardan biri bu o'sha ko'chadagi reklamalar. I peshlavhalar. Demak, qonunga o'zgartirish kiritish kerak ekan. 1989 yildagi reklama to'g'risidagi qonunda tadbirkor o'zi chiqarayotgan reklamasini davlat tilida va boshqa tillarda berishi mumkin degan narsa ketgan. Albatta, bu qonun bundan 32 yil oldin, hali mustabid tuzum davrida, mustaqillikka chiqmasdan oldin qabul qilingan edi. O'tgan davr nuqtai o'tgan hisobga oladigan bo'lsak, bugun talab mutlaqo boshqacha qo'yilyapti. Shu nuqtai nazardan Vazirlar Mahkamasi tomonidan mamlakat parlamentiga davlat tili to'g'risidagi haqidagi 1989 yilda qabul qilingan qonunning yangi tahrirda, nafaqat yangi tahrirda, mutlaqo yangi qonunni loyihasini kiritganmiz. Birinchi o'qishdan o'tgan, yaqin kunlar ichida bu ikkinchi, uchinchi o'qishdan o'tib Senatga yuboriladi. Endi biz bu qonun loyihasini tayyorlashda mutlaqo bugungi kun talablaridan kelib chiqqan. Biz o'zimiz shu qonun loyihasini tayyorlashda 20dan ortiq mamlakatning tajribasini o'rgandik. Mana Fransiyada. Deylik, Fransiyada aholining katta qismi fransuz tilida gapirishadi, lekin biron bir tashkilot, idora Fransiya hududidagi, o'zi o'sha mamlakat hududidagi tashkilot peshlavhasini, ya'ni joy o'zini idorasining nomini agar fransuz tilida yozmaydigan bo'lsa, $3000 jarima to'laydi. Ko'rasizmi? Yoki Rossiya Federatsiyasi qonunida barcha tashqi reklamalar
davlat tilida beriladigan, boshqa til to'g'risida gap ketmagan. Biz mana shularni hisobga olgan holda yangi qonun loyihasiga shuni biz kiritdik. Ya'ni bugun xalqimiz talab qilayotgan O'zbekiston degan davlatmi? Yer yuzida yagona O'zbekiston degan davlatda davlat tili konstitutsiya bilan davlat tili o'zbek tili sifatida belgilab qo'yilgan. Bunga amal qilish har bir rahbarning, har bir fuqaroning u xususiy tadbirkormi? U davlat ishida ishlaydimi? Undan qat'iy nazar shu yurt farzandi bo'lsa, bir milliy g'ururi ufurib turgan bo'lsa, shunga amal qilish kerak. Demoqchimanki, nafaqat bu ko'chadagi reklama. Abdug'afor aka, biz lotin yozuviga ish yuritishda lotin yozuviga to'liq o'tar ekanmiz. Bu ishdan oldin biz alifbomizni va imlo qoidalarimizni to'g'rilamay turib o'ta olmaymiz. Bu juda katta mantiqsizlik bo'ladi, xato ish bo'ladi va shu ma'noda imlo qoidalari va alifbo islohoti bo'yicha qanaqa yangiliklar? Biz juda ko'p gap eshityapmiz, to'g'ri, u o'zgaradi, bu o'zgaradi. Eng ishonchli ma'lumotni sizdan eshitamiz baribir. To'liqroq ma'lumot bersangiz. To'g'ri. Albatta, o'zi bugungi kunda o'sha tilchilarimizning o'rtasida, ziyolarimizning o'rtasida ham turli qarashlar bor. Albatta, bu biz men boya bekorga aytganim yo'q, juda katta jarayon, maslahat bilan qilinadigan jarayon. Shu nuqtai nazardan biz shu aprel oyini oxirigacha parlamentga qonun loyihasini kiritamiz. Shu alifboga o'zgartirish kiritish bo'yicha. Nima taklif qilinyapti? Hozir bu jarayon ketyapti. Olimlar ishlayapti. Hali men oldindan buni hammadan oldin gapirishga vakolatim yo'q. Chunki butun mana shu qonun loyihasini muhokamaga qo'yamiz biz. Umum xalq muhokamasiga qo'yamiz. Ana ularni takliflari e'tiborga olib ungacha anig'i shuki alifboga ham o'zgartirishlar kiritish kutiladi. Jiddiy bir nima deydi? O'zgartirishlar kiritilyapti. Ikkinchisi qonun qabul qilingandan keyin imlo qoidalarini bo'yicha tasdiqlash bo'yicha vazirlar mahkamasining qarori qabul qilinishi kerak. Bu bo'yicha ham hozir ishchi guruh ishlayapti, loyiha tayyorlanyapti. Albatta, shu bugungi shu alifboyimizdagi mavjud ko'tarilayotgan masalalar bo'yicha yagona yechimga kelinadi va bu yagona yechimga kelishdan oldin boy aytgandek xalqni fikri olinadi va parlament tomonidan bittasi tasdiqlab beriladi qonun sifatida, ikkinchisi ana shu qonunni ijrosini ta'minlash bo'yicha o'sha nima bo'yicha hukumat qarori qabul qilinadi. Biz juda ko'p holatda ko'ramiz, jurnalist sifatida tadbirlarda qatnashamiz. Mana ikki tomonlama o'tadigan tadbirlar, anjuman, konferensiyalarda deylik u Yaponiyadan kelishi mumkin, Janubiy Koreya, AQSh yoki Yevropa, umuman rus tilli bo'lmagan davlat vakillari bilan bo'layotgan uchrashuvlarda o'zbek amaldorlarni bu vazirlik vakili bo'lsin yoki boshqa idora bo'lsa bo'lmasa ruscha gapiraverishini ko'ramizda, juda qo'pol ko'rinadi. Shu ma'noda amaldorlarimizga bu madaniyatni qachon o'rgatamiz? Albatta, bitta narsani aytish kerakki, men tarixga chuqurroq to'xtalmoqchiman. Bizni tariximizni bir 100 yildan uzoqroq davri o'sha Chor Rossiyasi deymizmi? Keyin Sovet davlati bilan 151 yil bo'lyapti. Bularni birinchi shu bizning yurtimizga kirib, buni ta'siri keldi hozirgacha. Ta'siri keldi. Ikkinchidan, Sovet tuzumi davrida shu bir nima shakllandiki, hattoki ayrim o'zimizning millatdoshlarimiz o'zini ona tilida gapirishi o'ziga ep ko'rmaydiganlari ham yoki rus tilida gapirishi, boshqa xorij tilida gapirishi bir madaniyat belgisi sifatida ham qaraydigan bir toifalar paydo bo'ldi. Bular manqurtlar. Mana e'tibor bering. Men bitta narsani fakt bilan gapirishni xohlayman. Bundan 5-6 yil avval, 2016 yilgacha qadar desak, men o'zim o'sha Oliy Majlisda ishlaganman, deylik. Mana shu eng katta idoralarga ham hujjatlar, hisobotlar, boshqalar davlat tilida kirmas edi. Bugun oradan mana 5 yil o'tayotgan bo'lsa, to'liq hujjatlar davlat tilida kiryapti. Vazirlar mahkamasiga ham, prezident administratsiyasiga ham bu juda katta irodani talab qiladi. Ikkinchidan, to'g'ri, kim ko'p tilni bilsa bu boylik. 10 ta tilni bilmaydimi? Lekin o'zi qaysi millatga mansub bo'lsa, ya'ni o'zbek bo'ladigan bo'lsa, u Amerikada yashaydimi? O'sha joyda tug'ilgan bo'lsa ham
ona tilisini mukammal bilish kerak. Boshqa tillar o'zining ona tilisi ularga nima deydi, poydevor bo'lish kerak. Men shunday deb o'ylayman. Qancha tilni bilaversin, deylik, mamlakatimizda bunga hamma sharoit yaratib berilgan. Endi ba'zi bir amaldorlar deyapsiz. To'ppa-to'g'ri. Chunki mamlakatdagi siyosatni, deylik, nima uchun vazirlar mahkamasida davlat tilini rivojlantirish departamenti tashkil qilindi. Butun mamlakatimizda shu til siyosati bo'yicha olib borilayotgan davlat siyosatini muvofiqlashtirib turadigan hukumat idorasi bu. Ya'ni bu mahalliy hokimiyat tizimida bo'ladimi, vazirlik idora bo'ladimi? Butun mamlakat tizimi shu sohada olib borayotgan yagona davlat siyosatini muvofiqlashtirib turadigan bir tizim tashkil qildi. Ya'ni tilning egalari paydo bo'ldi. Prezidentimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining sessiyasida davlat tilida ma'ruza qildilar. Bu 75 yillik mana shu Birlashgan Millatlar Tashkiloti tashkil topganiga 45-chi yilda tashkil topgan. Mana shu 75-chi sessiyasida 75 yil mobaynida o'zbek tilidagi men o'ylaymanki ma'ruza birinchi marta o'sha xalqaro tashkilotning minbaridan tinglandi. Bu ham jasoratmidi? Bu bir. Bu boshqa o'sha tilda gapira olmaydigan yoki tasavvur qiling, boshqa mamlakatga bordi, Turkiyaga bordimi, Fransiyaga bordimi yoki boshqa Yevropa mamlakatiga bordimi? O'zbekiston degan delegatsiya tarkibida yoki bir delegatsiyaning tarkibida borgan qaysi bir amaldor davlat tilida emas, shu mamlakatning tilida emas, boshqa tilda gapirsa, deylik, u qanaqa bo'ladi? Boshqacha bu yerda shu masala ham deylik, mana ko'ryapsiz, mana bu hozir amalda qabul qilinayotgan yangi qonunimizda ham mana bu kuni kecha qabul qilingan haligi bo'lajak rahbarlarning davlat tilini bilish. Xo'p, savol berishingiz mumkin, o'ta olmadi. O'ta olmadi. Bu rahbarlikka tavsiya qiladimi yo'q? Yo'q, tavsiya qilinmaydi. Agar shu davlat tili bo'yicha o'sha test savollari u yozma og'zaki test markazimiz buni hozir shakllantiryapti. O'ta olmaydigan bo'lsa, misol uchun biz bepul qo'ydik hozir birinchisiga. Agar xohlagan odam bepul borib test topshirib sertifikat olishi mumkin. Bu o'tdi deganiki, agar o'ta olmaydigan bo'lsa, biz malaka oshirish buni qaytadan o'sha davlat tilini bilish darajasini o'qitish bo'yicha tizimni ham joriy qildik. A bu ikkinchi marotaba yig'iladigan bo'lsa, bu pullik asosda bo'ladi. Shuni to'lab qachonki ana endi davlat tilini bilish bo'lajak rahbarga qo'yilayaptimi? Deylik, o'sha rahbarlik qiladigan idorada ham bu tizim joriy qilinadi. Ko'rin, bir-biriga bevosita bog'liq. Mana shu hukumatni yo'l xaritasi e'lon qilingan paytda, o'sha yo'l xarita kiril yozuvida e'lon qilingani ko'pchilikning e'tiroziga sabab bo'ldi. Shunga ham bir izoh berib o'tsangiz. Men bitta narsaga hayron qolamanda. Mana men yuqorida aytdim, 30-28 yil mobaynida til masalasiga e'tibor berilmadi. Mana qancha olimlar bor, qancha yozuvchi, shoir, ziyolilar bor. Go'yoki hech narsa bo'lmaydi, hammasi joyida. Davlatimiz rahbari bu masalani 2019 yilning 21 oktyabr kuni davlat tili haqidagi qonun qabul qilinganligining 30 yilligiga bag'ishlangan tantanali anjumanda ko'tardilar. Ma'ruza birinchidan juda katta anjuman bo'ldi. Davlat rahbarini o'zlari ma'ruza bilan chiqdilar. 30 yil ichida mamlakatda til siyosati bo'yicha qilingan ishlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar va oldimizda turgan masalalarni aniq belgilab berdilar. Shundan keyin mana bugungi qabul qilingan boyagi hujjatlar, qarorlar, qonunlar va boshqasi qabul qilindi. Go'yo shungacha hech kim hamma tomoshabin bo'ldi. Endi 30 yil ichida qilinmagan ishlar so'nggi 1-1.5 yil ichida shuncha miqyosda qabul qilinayotgan bir paytda qaror to'g'ri kirilchada berildi. Xo'p, hali biz mamlakat bo'yicha to'liq biz lotin yozuvidagi o'zbek alifbosiga o'tmagan bo'lsak, bu birinchisi. Ikkinchisi, bizdagi chiqarayotgan barcha hujjatlar asosan kirilchada ketayotgan bo'lsa, qanaqa qilib biz ikkinchi mamlakatning hali katta qismi aholisi lotin yozuvida o'qishni ham yozishni ham hali tushunmaydi kat nimalar. Shu nuqtai nazarni hisobga olgan holda amaldagi nima bo'yicha biz kirilchada chiqardik. Buni nimasi yomon buni? Albatta, ertaga mana shu savolni 23 yil 1 yanvardan keyin agar hukumat birorta qarorini, birorta yoki bir qaror, boshqa narsa, hujjat agar kiril yozuvida chiqadigan bo'lsa, ana unda mana bu savolni bersa bo'ladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, barcha jurnalistlarimizdan, barcha blogerlarimizdan masalani mazmuniga qaratsin.
Davlat tilini rivojlantirish departamenti faqat O'zbekistonda faoliyat yuritadimi yoki keyinchalik qo'shni davlatlarda chet elda ham qanaqadir filiallarni ochish reja qilinyaptimi? Chunki buni so'raganimning sababi qo'shni davlatlarda ham o'zbek tilini o'rnini saqlab qolish va mustahkamlash juda muhim vazifa. Buning uchun kurashish kerak. Avvalambor davlat tilini rivojlantirish departamenti oldiga qo'yilgan muhim yo'nalishlardan biri o'zbek tilining, ya'ni davlat tilimizni xalqaro miqyosda dunyoda rivojlantirishga ham e'tibor qaratilgan. Nufuzini oshirish masalalari ham asosiy vazifa qilib belgilangan. Bugungi kunda bitta narsani aytayin, to'g'ri savol berdingiz. Dunyoning 65 ta oliy o'quv yurtida bu o'nlab xorijiy mamlakatlarda o'zbek tili kurslari faoliyat ko'rsatyapti. Ikkinchidan, biz o'tgan yili Amerika Qo'shma Shtatlarining Ohayo universiteti rahbariyati bilan bir nima o'tkazildi? Kelishuv bo'yicha suhbat o'tkazildi. U yerdagi elchixonamiz mazkur mamlakatimizdagi elchixonalar bilan birga bu yil 21-yil o'quv yilidan boshlab 20 ta AQShdagi oliy o'quv yurtlarida mana shu Ohayo universiteti o'zini boshqosh bo'lyapti. Shunga boshchiligida deylik kurslarni tashkil qilish rejalashtirilgan. Ko'ryapsizmi, bu bittasi. Ikkinchisi, biz Tashqi ishlar vazirligi bilan birga dunyoning 36 ta mamlakatiga 300 nomdagi darsliklar, qo'llanmalar, badiiy adabiyotlar va o'sha joydan kelgan takliflarga muvofiq darsliklarning elektron nusxalarini jo'natdik. Bu bittasi. Ikkinchisi, biz alohida o'zbek tilini rivojlantirish jamg'armasi faoliyat ko'rsatadi. Bu jamg'armaga har yili davlat byudjetidan 15 milliard so'mdan mablag' ajratiladi. Bu jamg'armaning asosiy vazifasi shu o'zbek tilinidagi lug'at, kitob, darsliklar, chet eldagi shu nimalarni ham nashr qilishga mablag'ini yo'naltirish kerak. O'tgan yili biz 20 nomdagi deylik qo'llanmalarni, lug'atlarni chop qildik va bepul mamlakatimizdagi barcha o'sha davlat tilida ishlatishdingizmi? Men nima uchun buni gapirdim? O'zbek tilining izohli lug'ati degan bir 5 tomlik kitob chiqardik. 80 mingdan ortiq lug'at joylangan, shu lug'atning eng quvonarli yerti biz Tashqi ishlar vazirligi bilan birga ishladikki, 27 ta xorijdagi mamlakatlarimizda elchilarimiz ishtirokida mazkur kitobning taqdimotlari bo'lib o'tdi. Deylik o'sha Berlindan tortib o'sha Washingtonda o'tkazdik yoki Islomobodda, Pekinda, Moskvada deylik juda ko'p Yevropa va Osiyodagi mamlakatlarda buni o'tkazdik va bugungi kunda boya aytganingizdek dunyoda 50 milliondan ortiq aholi o'zbek tilida gapirishadi. Mana shu o'zbek tilida gapirishayotgan o'sha mamlakatlarda yashayotgan bizning vatandoshlarimiz bor. Qarolarimiz bor, ishlayotgan. Bular bilan juda yaxshi aloqani o'rnatganmiz. Zarurat bo'ladigan bo'lsa, biz albatta uni yo'nalishlarni, filiallarni zarurat bo'ladigan bo'lsa, deylik, qayerda bizda shu bunga ehtiyoj bo'ladigan bo'lsa, buni ham ochamiz. Demoqchimanki, departamentning vazifasi birinchi navbatda mamlakatimizda shu ona tilimizning nufuz va mavqeini, davlat tili sifatidagi mavqeini oshirish, qolaversa dunyo miqyosida nufuzini ko'tarish. Chunki bitta narsani aytayin, Ilyosbek, dunyoda bugun 8 milliardga yaqin aholi bor. Dunyo aholisi 7 mingta tilda gapirishar ekan, 7 mingta. Shuning bor yo'g'i 1%da, ya'ni 70 ta tilda dunyo aholisining 90% gapirishar ekan. Shu 1%lik tilning ichida o'zbek tili ham bor. Bu 1%likka kimlar kiradi? 20-25 milliondan ortiq aholi so'zlashadigan tillar o'sha 1%lik tilga kiradi. Deylik, tilga bo'lmagan e'tibor nima deydi? Bunga ham munosabat kerak, bunga ham e'zoz kerak, buni ham himoyalash kerak. Shu bo'lmaganligi uchun har ikki haftada dunyoda bitta til tanazzurga uchraydi. Abdug'afur aka, oxirgi vaqtlarda juda bir sharmandalarcha va diplomatik etikaga to'g'ri kelmaydigan tarzda o'zbek tiliga bo'lgan xurujlarni, hujumlarni ko'ryapmiz va ularga munosib javob berish, tezkor javob berish borasida davlat tilini rivojlantirish departamenti bayroqdor bo'lishi kerak. Nimagadir sezmaymiz buni. Avvalambor to'g'ri savol berdingiz. Birinchidan davlat tili departamenti tashkil qilinganidan endi 1 yildan sal ortiqroq vaqt o'tdi. Departament tarkibida bor yo'g'i
6-7 kişi ishlaydi. Va butun mamlakatimiz bo'yicha o'sha til siyosati jarayonida olib boriladigan ishlarda men boya aytdimki, muvofiqlashtiruvchi buni o'sha ishlarni olib boryapti. Biz alohida Telegram kanalini ochganmiz. Alohida til.gov.uz saytimiz bor. Saytimizda kuniga deydik, o'sha til muammolari bilan bog'liq alohida guruhlar tashkil qilingan, bu bo'yicha ish ketyapti. Lekin boya siz bergan savol o'rildik. Avvalambor deylik, mana shu tilimizni, shu tilimizni nufuzini tushirishga yoki oddiy bitta narsadan o'zi mumkin bo'lgan qonun bo'yicha biz to'g'ri qo'yotgan talabni boshqacha talqin qilib, tirnoq ostidan kir qidirib, shunga harakat qilayotgan insonlar ham bor, ziyolilar ham bor. Bular bilan biz juda qattiq hozir kurash olib boryapmiz. Lekin bitta narsaki, bu faqatgina departamentda ishlayotgan 6-7 kishini emas, mamlakat ziyolilari, olimlari, yozuvchi shoirlari, san'atkorlari, umuman o'zini shu millat fuqarosi degan to'g'ri fikrlay oladigan har bir vatanparvar bunga tomoshabin bo'lib, to'g'ri, men bayroqdor bo'lish haqida gapiryapman. Bayroqdor bo'lish to'g'ri, bu ishda mana biz qachonki bitta narsa chiqadigan bo'lsa, biz bunga munosabat bildiryapmiz. Lekin bitta tomoni bor. Ko'ryapsizki, mana bugun ommaviy axborot vositalariga berilayotgan erkinlik tufayli deylik, oddiy bitta narsani har xil talqin qiluvchilar ko'payib ketyapti. Ayrim paytlarda bizga departament bergan oddiy bitta narsani hukumat pozitsiyasi sifatida, hukumat pozitsiyasida boshqacha talqin qiladigan deylik, o'sha ommaviy boshqa vositalarimiz vakillari bor. Shuning uchun bizga munosabat bildirayotganda juda ham deylik, ehtiyotkorlik desam endi bu qanaqadir boshqacha tuyulishi mumkin. Hamma tomonni o'ylagan holda bu yerda bitta narsa borki, mamlakatimizda til siyosati bo'yicha olib borayotgan barcha ishlarimiz biron bir tilni kamsitishga qaratilmagan. Biron bir tilni ravnaqi rivoji uchun hech qanaqa to'siq bo'lmaydi. Faqatgina shu mamlakat zaminida shu asosiy aholi qatlamini tashkil qilgan shu deylik, millat vakillarining ona tilining nufuzini mustahkamlashga qaratilgan. Bu har qanday davlat, u 1 millionlik xalqi bormi, 200 minglik xalqi bormi, 2 milliardlik, 1 milliardlik xalqi bormi, bu tabiiy jarayon. Mana shu jarayonni talqin qilyapti. Shu nuqtai nazardan Davlat tilini rivojlantirish departamenti albatta bayroqdor bo'ladi. Bu bo'yicha o'zini gapini, o'zini fikrini bildirishga harakat qilyapti. Lekin men ayta olamanki, to'liq hamma joyini qamrab oldik deyishda hali men ancha ozman. Qilgan ishlarimizdan ko'ra oldimizda turgan vazifalar juda ko'p hali. Bugungi kunda ingliz, fransuz, nemis, rus va boshqa tillardan kiradigan o'zlashma so'zlar, O'zbekistonga kirib kelayotgan so'zlar shunchalik ko'payib ketdiki, bugun foydalanayotgan tilimiz ham, so'zlashuv tilimiz ham quroqqa o'xshab ketdi-da. Shu ma'noda yangi o'zlashayotgan so'zlar, kirib kelayotgan so'zlarni bir tartibga soladigan, uni o'zbekcha muqobilini topib beradigan bu boradagi ishlar juda sust yoki sezilmayapti. Shu ma'noda Davlat tilini rivojlantirish departamenti balki qanaqadir hukumatdan yordam olib bu masalani ham ko'tarish kerak emasmi? Avvalambor, savolingiz o'rinli. Endi javob keladigan bo'lsak, to'g'ri. Bugun mamlakatimizning dunyo mamlakatlari bilan yaqin va olis xorij mamlakatlari, xalqaro tashkilotlar bilan iqtisodiy aloqalari yil sayin emas, kun sayin rivojlanib boryapti. Xohlaymizmi, yo'qmi? Deylik, sarmoya kirib kelishi bilan, qo'shma korxonalar ochilishi bilan, u yerdagilarning bu yerga kirishi, bu yerdan u yerga kirishi umumiy ma'naviyatimizga, madaniyatimizga deylik, o'zaro til siyosatiga ham ta'siri bo'ladi. Yangi atamalar, deylik, mana minglab yangi sanoat korxonalari ochilyapti. Minglab yangi sanoat korxonalariga stanoklar, deylik, ishlab chiqarish nimalari o'rnatilyapti. Yangi umuman bizning atamamizda qo'llanilmagan yangi so'zlar kirib kelyapti. Masalan, Turkiya misolida aytayapti, juda yaxshi ishlaydi. Mana biz hozir atamalar komissiyasi bor. Bu Vazirlar Mahkamasi huzurida mamlakatimiz bosh vaziri rahbarliklarida atamalar komissiyasi bor. O'tgan yili ham bu komissiyaning bir necha bor yig'ilishlari bo'lib o'tdi.
Bugün yakın küller şu Mart oydayan bir yenge bir masanın yığılışını ötüzmüşü. Demek fakat yığılış ötküzüş bile çekerlenip kalı yaptı. Ben sizge yapımı tüketkenim yok. Yapımı tüketkenim yok. Yığılış, fakat yine yığılış ötküzüş. Yığılışını ötküzüşten maksat bunu kün tertibi teyirlenedi. İkinciden bu atamalar komisyasının terkibi de türlü saha vakilleri var. Oğlumları, sana ad değilsiniz mi? Başka. Umuman maşı. Diyelim. Bunların vazifesi şu bizi söz boyligimizge kırıp geliyotken yangi sözlerini kırtış mümkün mü mümkün emas mı şunu xulosasını beradi. Diyelim. İctimai yönelişler bu işe, tarih bu işe, adabiyot bu işe, diyelim sanat yönelişi bu işe, kon sanatı bu işe, tağ sanatı bu işe. Diyelim şu mutakhasar bu işe işler olborla yaptı. Lekigen, doğru aytdingiz, hali bu nima bu işe, o şey, endi Türkiye'de bilasiz qachon bu mustaqillik chiqqan. Juda katta deylik ancha tajribaga ega bo'ldim. Bizga hozir bizda qilinayotgan ishlar ham mana shu borada kirib keladi. Kuniga kirib kelyapti. Mana shu biz bitta narsa bor-da, bu nozik masala. Ayrim so'zlarni xohlab kiritganingizda ham u aholini ichida ommalashmasligi mumkin. Ayrim so'zlar borki, bu dunyo miqyosida shu nomda atalib kelinadi. Shuning uchun buni katta nimalarga ajratish shu bo'yicha olimlar ishlayapti. Lekin bu haligi sizga aytganingizdek, buni biz ommaviy axborot vositalarida yoritib berishi ko'paytirishimiz kerak. Bir mahallar komissiya bo'lgan, til komissiyasi bo'lgan, lekin u ishlamagan. Mana bugungi hozirgi komissiya boy aytgandek yangi kirib kelyaptimi? Buni olamizmi bu sohada? Buni olmaymizmi? Xulosani beradi. Lotin imlosiga o'tadigan bo'lsak, xorijiy toponimik nomlar, xorijiy kishi ismlari bizda qanday tamoyillar asosida yoziladi? Bu borada ilmiy asoslar qachon ishlab chiqiladi? Bu bo'yicha alohida toponimik biz hozir ruschadan olib yozamizda, shuni aytayapman. Bitta narsani men shu sal cho'zilsa ham shuni aytmoqchiman. Xavfsizlik kengashining yanvar oyida bo'lib o'tgan yig'ilishda davlatimiz rahbari bitta masalani qo'ydilarki, bizning qurolli kuchlarimizdagi, umum hukumatni qilish tizimlaridagi, o'sha armiyadagi juda ko'p atamalar, hatto qasamiyotdan tortib boshqa ko'pi o'sha Rossiyanikidan tarjima qilingan. Olimlarning oldiga shunday masala qo'yildiki, o'sha Amir Temur davridagi, Jaloliddin Mangu berdi davridagi o'sha armiyadagi atamalarni, deylik nimalarni joriy qilish bo'yicha ishchi guruhlar ishlayapti. Bu hozir siz bergan savolga ma'lum bir ma'noda o'xshashli tomonlar bor. To'g'ri fikrni ko'tardingiz. Endi savolni yana birinchi qismiga qaytmoqchiman. Biz ko'proq ruschadan to'g'ridan-to'g'ri olib o'zimizga tarjima qilib qo'yamiz-da. Shu ma'noda bu qanaqa yoziladi demoqchiman. Xorijiy nomlar va ismlar lotin yozuviga o'tadigan bo'lsa. Men boya aytganimdek, bu bo'yicha hozir ishlar ketyapti. O'sha lotin alifbo yozuviga o'tadigan bo'lsak, boya aytganingizdek, chet el bilan bog'liq masalalar ham bor. Bu ancha nozik masala. Davlat tili haqidagi qonunning yangisi qabul qilingandan keyin geografik obyektlarga nom berish bo'yicha qonunimizga ham o'zgartirish qo'shimchalar kiritiladi. Boya siz aytayotgan masalalar, muammolarning yechimi mana bu qonunda o'zini aksini topadi. Mahalla va qishloq nomlari doim bizda mana shu odat tusiga kirib qoldiki, mustaqillik yillarida desak bo'ladi. Doim takrorlanadigan saxovat, bunyodkor, istiqlol, taraqqiyot degan shu kabi bir xil nomlardan foydalanilmoqda. Haqiqat, har bir hududni tarixiy, geografik, etnik an'analariga e'tibor berilmay qo'ydi bizda. Davlat tilini rivojlantirish departamentining bir yo'nalishlaridan biri bu shu joy nomlar masalasi ham bizda asosiy yo'nalishlarimizdan biri. Biz o'tgan yili respublikadagi mavjud ko'chalarni bir xatlovdan o'tkazdik. O'sha tegishli mahalliy hokimiyat vakilliklari bilan birga ishonasizmi? 200 mingdan ortiq ko'chalar bor ekan. Shu ko'chalarning nomi bor. Nomi osib qo'yilgan. Lekin kattagina qismi tuman sessiyasida tasdiqlanmagan. Tasdiqlanmaganligi tasdiqlanishdan oldin Toshkentga respublika komissiyasiga kelish kerak. Ular ko'rib chiqadi, ekspertiza beradi bular. Xulosa beradi. Ana undan keyin qo'yish kerak. Hozir bu bo'yicha ham biz 50 mingdan ortiq ko'chaga o'zgartirish kiritdik. Ikkinchisi, birinchi qo'yiladigan talabimiz qayta nomlanadigan ko'chalar. Bitta tumanda, bitta nomda 10 tagacha ko'cha qo'yilgan. Bundan voz kechish. Ikkinchisi, har bitta ko'chaga yoki joyga nom masalasini qo'yayotganda o'sha joyni tarixi bilan chuqur o'rganish. Bugun
qaysidir amaldor kimmidir nomini qo'yib qo'ygin desa uni qo'yib ketaverishmas. Chuqur masalaga yondash, ilmiy yondashish masalasi. Tumani Nurafshon bo'lganday. Ikkinchi masala, yana bitta masala bizda kulgili nomlar. Kulgili, masalan, uchun endi bu ko'cha bir o'sha joyda kamida 2000, 3000, 5000, 10000 odam yashaydigan ko'chaga qo'yilgan nom. Qayerdir xat yozadi, qayerdadir yashaysan deydi, so'raydi boshqa. Dedik, o'sha bir balo buqoq, bir narsa cho'loq, chivinchaqdi, go'r tagi, ishtonsiz, galatentak, shunga o'xshagan ko'cha bor ekan. Bular hammasini hozir xatlovdan o'tkazib, tozalab, deylik, tozalab, o'sha deylik, o'sha olimlar bilan to'liq o'sha komissiyani tarkibiga o'sha joyni, hududni yaxshi biladigan ularning fikriga ham alohida e'tibor qaratilyapti. Ikkinchisi kerak bo'lsa, biz bir sovet davrida o'sha nomiga qo'yib tashlashdi. Duch kelgan hech kim tanimaydigan odamlarni qo'yib tashlash. Bitta tumanda 10 ta ko'chaga, 20 ta ko'chaga Leninni nomini qo'yganda yoki kolxoz sapxozdagi qo'yib tashlaganida hammasidan voz kechdi, lekin bugun mana 30 yillik mustaqilligimiz bayrami arafasida men ayta olamanki, bugun ham ko'chamizda hali ko'cha nomlarida muammolarimiz bor. Hozir mahalliy hokimiyatlar bilan bular ishlayapmiz. Buni albatta shu mustaqilligimizni 30 yilligigacha bu borada aniq natijalar, men o'ylaymanki, chunki bu hammasi bir-biriga bog'liq narsa bu. Bog'liq. Men bitta narsani qo'yaman. Mahallani oqsoqoli deyman yoki tumanning hokimi deyman. Kuniga shu mahallasidan 10 marta kirib chiqadi. Yoki hokim o'sha hududini necha marta aylanadi? 500 metr idorasidan chiqqandan keyin ko'chani boshdagi mahallani oqsoqoli bitta do'konni nomi qaysi tilda yozilganligiga e'tibor bermaydi. Yoki menga nima deb ko'rib ko'rmaslikka, eshitib ishma, bu meni vazifamga kirmaydi deb ketar. Ayrimlarini tushunchasi ham yetmaydi. Tushunchasi ham yetmaydi. Boshqa men boya aytayapmanki, o'zi bilmaydi. Umuman bitta joyga bordim. Eng alam qiladigani bir 3 kilometrda bitta uy ko'rinadi. Bir 3 kilometr yo'l yurasdi. Keyin bitta yana bir chiroq yorqirab ko'rinadi. Yana bir o'sha yerga bittasi bir 2 kishi yo 3 kishi sig'adigan bitta kichkinagina bitta narsa ochib qo'yganda Navoiyxona boshqa "Мы открылись" deb yozib qo'ydi. Qani g'urur bu bittasi. Ikkinchisi nima uchun davlat tilida, o'zbek tilida yozsa, uni magaziniga odam kirmay qo'yadimi? Yoki uni go'zallik saloniga plan rejasi pul tushmay qoladimi? Degan masala turibdi. Va yana bitta savolni qo'yamanki, bu ham mayli ketaversin. Boshqa bir mamlakatga borib, men bitta joyda ko'rdim, bitta narsani ko'rdim. Bitta tumanni, men aytmayman qaysi tumanligini. Rasmiy o'sha hokimiyat ish yuritish xati blankasi bir tomoniga ruscha yozib qo'yibdi, bir tomoniga o'zbekcha yozib qo'yibdi. Bir yarim foizdan boshqa ayda anaqa yo'q millat. Bu nima davlatda ikkita til? Yo'q, men shu men keyin o'sha nimaga aytdimki, "Ya aka" dedim, "Siz Rossiyaga boring" dedim. "Rossiyaga boringda bir 2000 ta tuman bo'lsa kerak" dedim. Biron bir tumanda o'sha hokimiyat blankasiga, hokimiyat anaqasiga bir tomoniga o'zbekcha, bir tomoniga yozganini topib bera olasizmi dedim. Yo'q, topib bera olmaydi. Nima uchun biz o'zimizning tilimizni hurmat qilmasligimiz kerak degan masalani men bu oddiy savolmi? Bu tagida juda katta ma'no yotdi. Bular o'zi bugungi kunda mana shu sohani o'sha hududdagi siyosatini amalga oshirish kerak, shuni ta'minlab berish kerak, ijrosini ta'minlash kerak. Bitta bu bitta til departamentini o'zi deylik, bu bitta o'zi bu hammasini butun qamrab ololmaydi. Lekin boya aytgandek deylik, bu bir boshliq. Yana bitta narsani aytaman, gapni ochig'i, minglab millionlab bizni ota bobolarimiz, vatandoshlarimiz, ajdodlarimiz o'z ona tilida gapira olmasdan gapira olishni armon qilib, orzu qilib katta-katta minbarlarda bu olamdan o'tib ketishdi. Bugun siz bilan bizni avlodlarimizni yelkasiga bu xayrli ish, shunga boshqoshlik qilish, shu jarayonni amalga oshirish
deylik vazifasi yuklatilgan ekan, bu eskichasiga ham, bu yangichasiga ham men o'ylaymanki juda katta savob ish bo'ladi. Bobolarimizdan eshitamiz, tramvayda o'zbekcha gapirsan, rus xonimchalari ustidan kulgan ekan. Kulgan. Yoki madaniyatsizlikka, yoki umuman o'zbek tilini, rus tilini bilmaganini kerak bo'lsa, ma'lum bir nimalarda bu savodsiz, bu o'qishni bilmaydi, yozishni bilmaydi degan darajagacha chiqadi. Endi shu bugun mustaqillik davrida shu inom bizga berilgan ekan, bundan biza o'z o'rnida foydalanmasak, qachon foydamiz? Tarix hech qachon bizni kechirmaydi. Shuni nuqtai nazardan men butun ziyolilarimizga, barcha rahbarlarimizga men shuni iltimos qilib qolardimki, deylik, shu til siyosati bo'yicha amalga oshirayotgan ishlarda sizlar bizga kamarbasta bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlanglar. Deylik, ko'chada bitta magazinga bitta noto'g'rini qilingan bo'lsa, nimaga qilding? Hech bo'lmasa o'sha o'tib ketayotgan savdoga kirgan soliq yig'uvchisi bormi? Mahalla inspektori bormi? Mahalla raisi bormi? Oddiy ziyoli bormi? Talaba bormi? Shunga bir munosabat bildiradigan bo'lsa, ana undan keyin natija bo'ladi. Ana undan keyin ishlarimizni ongini o'zgartiramiz.